Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Loloxonni Oltin qo'rg'onning oldi xonadoniga berishgandi. Qishloqning eng kelishgan, chiroyli qizi bo'lgani uchunmi? Kuyov bo'lmiş Ne'matjon unga tilab-tilab uylangandi. Aslida o'zi ham yomon bola emas. Yigitmisan, yigitdek. Qosh ko'zlari qop-qora. Har qadam tashlaganda tog'larni zirillatgudek kuchi bor. Kolxozda bosh hisobchi edi. Nima qilsin? Loloxon 3 yil tishini tishiga qo'yib yashadi. Ko'ngli ismadi yeriga. Yotsa ham, tursa ham o'sha o'zining o'gay akasi, traktorchi Xoliqnazarni o'ylayverdi. Eri ishdan kech kelgan kunlari xonasida yotib uzoq xayollarga cho'mdi. Qizi derdi har safar o'ziga o'zi. Mendan boshqalar ham o'gay bo'lsa-da, akasini sevib qolganmikan? Shuncha yil o'zimni undan sovutmoqchi bo'ldim. Qizlik paytimda ana shu sevgimning dastidan enamning kaltaklarini yedim. Akam qancha vaqt menga gapirmay yurdi. Qayta olmadim-ku yo'limdan. Qayoqdanam ota-onam uni ko'chadan topib asrab olishgan ekan. Asrab olishmasa shunaqangi narsalar bo'lmasmidi? Ammo mana erim bilan shuncha yashadim. Ko'nglim ilmasa nima qilay? Nega meni hech kim tushunmaydi? Nega o'gay akamni ko'rdim deguncha o'zimni yo'qotib qo'yaversam, unga xayolan talpinaversam, akamning hech bo'lmasa o'shaning rahmi kelmasa, nima qilay? Qachongacha vijdonimga qarshi o'zimni aldab yashayman? Loloxon kun peshindan oqqanda sekin hovliga chiqdi. Tevarak atrofga qandaydir hissiz nazar bilan boqdi. Shu topda saroylardek savlat to'kib turgan hovli ham, so'rida cho'k tushib astoydil ko'rpa qaviyatgan anavi qaynonasi-yu, hatto o'zining egnida yashnab turgan esmeralda ko'ylagigacha hamma-hammasi ko'zlariga baloday ko'rinib ketdi. Yo'q, ketmasam bo'lmaydi, xayolidan o'tkazdi Loloxon. Borib akamni ko'rmasam, unga yana bir marta o'qtirib ko'rmasam bo'lmaydi. Men oyposha bilan yayrab yashashlariga sira-sira chidolmayman. U akamning tirnog'iga ham arzimaydi. Akamga faqat men munosibman. Loloxon sekin qaynonasining ro'parasiga keldi-da, gapni nimadan boshlashni bilmay kalovlanib qoldi. "Ha, qizim," dedi qaynonasi, uning nimadir demoqchi bo'layotganini sezib. "Gapingiz bormidi menda? Yasanib olibsiz, tinchlikmi?" Loloxon bir muddat sukut saqlab turgach, o'zini qo'lga oldi. U yoq bu yog'ini to'g'rilagan bo'lib, qo'llari bilan ko'ylagini paypaslay-paypaslay so'z boshladi. "Men uyimizga ketyapman, aya. Butunlay ketyapman." "Voy, bu nima deganingiz, bolam? Butunlay deganingiz nimasi? Yo Ne'mat qurg'ur xafa qilib qo'ydimi?" "Biluvdim. Nimaga har kuni hovlidan uyga kirmaydigan kelinimdan bugun darak yo'q devdim-a? Hali kelsin, u yaramas. Adabini bermasammi?" "Yo'q, unday emas. Shunchaki o'g'lingizda ko'nglim yo'q. Iltimos, orqamdan borib og'ira bo'lmasinlar. Men endi qayta olmayman." Loloxon shu gaplarni aytdi-yu, orqa ketiga qaramay hovlidan chiqib ketdi. Qaynona esa nimalar bo'layotganiga hanuz aqli yetmay, allaqachon yo'lga tushib qolgan kelinining ortidan hay-haylab qolaverdi. U Loloxonning otasi. Yosh ham 70ni yoqalab qoldi. Yigitlik davrida ketmonchilikdan to' kolxozning ombor mudirligigacha yetgan. O'zi ham ja-chapani yigit bo'lganda, "Uni ber, buni ber" deb oldiga kelganlarning keragicha oshini yegan, arog'ini ichgan, xullas kayfini qilgan. Ammo bir so'm ham pora olmagan. "Bolalarimga harom yedirmayman. O'sha harom o'zimga kelib, o'zimdan ketaversin" degan. Xo'sh, oqibati nima bo'ldi? Qargan chog'ida bu bolasi tushmagurlar ignachalik ham karomat ko'rsatishmadi. "Akamni yaxshi ko'raman" deydi-ya. Astag'firulloh. Qanaqa zamonlar bo'lyapti o'zi? Dardini kimga aytsin? Enasi qurmag'ur, mana 40 yildan berisiga tuppa tuzuk yashayapti-ku men bilan. Kimga tortdi o'zi bu shakkok qiza? Men axir unga harom yedirmagandim-ku. Nega qarigan chog'imda yuzimga oyoq qo'ymoqchi? O'gay bo'lsa ham, har qalay aka degan nomi bor. Do'lta buvaning beixtiyor ko'zlari yoshlandi.
ömrida yig'lab ko'rmagandi. Hozir bir to'yib yig'lamoqchi bo'ldi-yu, buni ham epla olmadi. Ha deganda o'pkasi to'lib kelavermagandan keyin qanday qilib yig'lasin axir? Bu yig'i degani ham ana bu qizim Lolaga o'xshab qaysar bir narsa bo'ladi shekillidi. Do'lta buva bir kampiri Mayram xolaga bir hanuz ro'parasida tumshayib o'tirgan qiziga qarab oldi-da, popsa aralash gap boshladi. Menga qara, senlarni harom xarij bilan boqmagandim-ku. Hech zamonda odam akasiga ham ko'z olaytiradimi? Bolalikdan akasingil bo'lib o'sting axir. Yo'q, bunaqasi mening avlod ajdodimda bo'lmagan. Qargan chog'imda mahalla ko'y oldida boshimni egmoqchimisan? Bunaqa hunaring o'tmaydi. Hozir tinchgina uyinga jo'namasang, nima qilasiz? Otasining so'zini bo'ldi Lolaxon yig'lab. Ayting, nima qilasiz? Sizlar sevgi nimaligini qayoqdan ham tushunardingiz? Es sevgingni padariga la'nat. Qo'liga hassasini olib baqirdi Do'lta buva. Sevgimisha, sevgimish. Akasiga ko'z olaytirgan qiz juvonmak bo'lmay qolmaydi. Yo'qol dedim obro'yingni borida. Bo'lmasa hoziroq qarg'avoraman haromi. Mayram xola hozir qandaydir noxushlik yuz berishini sezib, jon talvasasida erining yelkasiga yopishdi. Qo'ying otasi, shaytonga hay bering. O'zingizni bosing. Hali yoshda insofga kelib qolar axir. Lolaxon esa bu vaqtda chorbog' tomonga o'tib silkina-silkina yig'lardi. Lolaxon bahor oylarini juda yaxshi ko'radi. Har kuni erta tongda ariq bo'yiga chiqib o'tirsa ko'ngli yoziladi. Yana bahorning shunisini yoqtiradiki, akasi kechasi-yu kunduzi dalada bo'ladi. Unga ayta olmagan ichidagi gaplarini ishlayotgan joyiga borib bemalol ayta oladi. Lekin akasi ham har safar jerkib solaversa, uni aqldan ozganga yo'yaversa nima qilsin? Qanday qilib uning tosh ko'ngliga yo'l topsin? Baribir tug'ishgan akasingil emas-ku ular. Agar sevib qolgan bo'lsa, uni ko'rdi deguncha yuragi o'ynab ketaversa, u gunohkor emas-ku. Yo'q, chidolmaydi. O'ldiraman, pichirladi Lolaxon. Ha, oyposhshani o'ldiraman. Ana undan keyin xoliq nazar faqat meniki, faqat o'zimniki bo'ladi. Mayli, qamalsam qamalarman. Baribir bir kun qutulib chiqaman-ku. Ha, uni oyposhshaga berib bo'pman. Yuragi shaytoniy hislarga to'lib toshgan Lolaxon beixtiyor erini, kechagina ortidan hay-haylab qolgan qaynonasini esladi. Erini yodga olgani sari uning simosi ilondek sovuq tuyulaverdi. O'shanda ham meni akasidan sovusin degan niyatda shu go'rsoqtaga uzatib yuborishganda xayolidan o'tkazdi Lolaxon. Axir men o'gay akamni bolaligimdan yaxshi ko'raman-ku. Mayli, o'lib ketishsin. Oyposhshaning boshiga yetganimda ko'zi ochiladi bularning. Lolaxon bir qarorga kelgandek sekin o'rnidan turdi-da, hovlisiga yetguncha o'z niyatini amalga oshirish haqida bosh qotira boshladi. Oyposhsha ozg'in, kesimi juda ham kichkina ayol. Onasi qazo qilgach, o'gay onaning qo'lida rosa azob chekdi. Ana o'sha o'gay ona uni bolaligida "Hech sholi poyadagi yog'och qo'riqchiga o'xshamay o'l" deb qarg'agani qarg'agan edi. Xoliq nazarga tegib, endi baxtimni topdim deganda qaynisinglisining qilig'i oshib tushyapti. Bu yoqda necha yildan beri farzand ko'rmay ezilib yurgan bo'lsa, qaysi biriga chidasin? Bu ham yetmaganday, kecha tushida oziq tishi o'zidan o'zi tushib ketibdi. Yana qanday balolar boshlanar ekan? Tap etib eriga bir narsa bo'lib qolsa-ya? Tuf-tuf. Oyposhsha o'ylagan bema'ni o'ydan vahimaga tushib, shosha-pisha hovliga chiqdi. Uyda negadir hech kim ko'rinmadi. U yuragi g'ash tortib, supur-sidir qilish ilinjida yana ichkariga qarab yurdi. Shu payt kutilmaganda Lolaxonning ovozi eshitilganday bo'ldi. "Hoy, to'xta, senda ishim bor." boshlandi. O'zicha pichirlab oldi Oyposhsha, sekin orqasiga o'girilib qararkan. "Quturmay o'lgur. Yana ertalasha boshlaydi hozir." Lolaxon Oyposhshaning yaqiniga kelib to'xtadi-da, kamzulining yon cho'ntagidan ingichka ipak arqon chiqardi. "Men senga necha marta aytgandim-a?
Tahdid bilan so'z boshladi Lolaxon. Oy poshaga yeb qo'ygudek tikilib. Xoliq nazarning boshini ochib qo'y demaganmidim? Ersiramay ulgur. Sen unga munosibmassan.